Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Zebun Sahmedovaman, psixolog, psixoterapevtman. Siz azizlarimdan kelgan savollarga javob berishda davom etaman. Assalomu alaykum Zebun Sopa. Oilaviy muammolardan juda ham to'yib ketdim. O'zi kelib bo'lib tushganimga 7 oy bo'ldi xolos, lekin qaynonam bilan umuman kelisha olmaymiz. Hamma narsani qo'laveradi, urush chiqaraveradi. Dadam bilan erimga yomonlayveradi. O'zimga qizim deganman u sizni deb tomosha ko'rsatadi. Hozirda 6 oylik homiladorman. To'g'risi asablarim tamom bo'ldi, chiday olmayapman. Iltimos, menga maslahat bering. Erim bitta o'g'il, lekin men bu yerda yashashni xohlamayapman. Alohida chiqib ketishni xohlayman. Bilasizmi, inson sizdan oldin ham, sizdan keyin ham jamiyatda yashaydi. Jamiyat o'sha farzandlar tug'ilishi uchun ona borligi, ota borligi, xola borligi, kelin borligi bilan jamiyatdir. Jamiyatdan uzilib, alohida baxtli bo'lib bo'lmaydi. Jamiyat bilan chiqishmasdan bir yetuk inson bo'lib bo'lmaydi. Sizda gormonal o'zgarishlar bor, sababi homiladorlik paytida juda ko'p gormonal o'zgarishlar bo'ladi. Ya'ni organizm bolani katta qilish uchun butun tanangizdagi o'sha suyaklaringizdagi nimadan resursdan bola vujudingizda paydo bo'ladi. Mana shu paytda qandaydir bir ular bilan chiqisha olmasligingiz, gormonal muhitingiz boshqacha ekanligi ham ta'sir qilishi mumkin. Lekin bitta narsa. Siz oilani adaptatsiyasi vaqtidasiz. Adaptatsiya degani o'sha oilaga moslashish paytidasiz. Aytaylik, siz bir ko'k rangli oiladan chiqqansiz, qip-qizil rangli oilaga kelib turibsiz. Tushunolmayapsiz rangini, gaplarini, ularni dunyoqarashini. Agar mana shuni yo'q, men xohlamayman desangiz, bu bola pozitsiyasidasiz. Hali bolasiz hali. Agar men eplayman desangiz, siz yechim pozitsiyasiga o'tasiz. Qani men menga nima deb murojaat qilishadi? Ularga qanaqa javob beraman? Qaysi gaplarga chiday olaman? Qaysi gaplarga yo'q deya olaman? Qaysi gaplarni urushmasdan ayta olaman? Ya'ni yomonladi, yomonlamadi degan joyda shunaqa qarangki, ular nima degan taqdirda ham men yaxshi yasha olaman, o'zim tikla olaman, xatolarim bo'lsa to'g'rila olaman. Ding. Endi qaynona da ham xato bo'lishi mumkin. Xato yo'q, deya olmayman, bo'lishi mumkin. Ammo siz yosh bo'la turib, farzandingizda o'sha homila katta qilayotgan taqdiringizda ham kuchli bo'lib bering. Ya'ni men alohida chiqib ketgim kelyapti deysiz, siz qarshi borishingiz. U ham sizga o'xshab bolasini qornida katta qilgan, u ham oq sut berib bolasini bir er yetkizib katta bo'lguncha bolam o'g'lim o'g'lim degan, ya'ni bitta o'g'ilga turmushga chiqqansiz. Sizga turmush o'rtoq sifatida, bolangizni otasi sifatida o'sha o'g'ilni katta qilib berdi qaynona. Endi u bilan murosa qilish kerak xolos. Murosa nima degani? Bir xil narsalarni yoqmasa, o'shani chiroyli qilib ayta oling. Biron narsalarni qila olmasangiz, chiroyli qilib uzr so'ring. Biron narsalarni xafa bo'lib qolsangiz, uni ham men mana shu joyda noto'g'ri xafa bo'ldimmi, lekin men xafa bo'ldim deyishingiz mumkin. Ya'ni kommunikatsiyaga borishingiz kerak. Agar bu narsalar bo'lmasa nima bo'ladi? Endi urush qizgandan qizaveradi. Siz o'zingizni ko'rsatib nima deydi, o'zingizni o'zingizga qanaqaligingizni ko'rsatib, xohlamayman, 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 alohida yashab yashagim kelyapti deganingiz bilan jamiyat sizni aytganingiz qilmasligi mumkin. Shuning uchun ozgina qopdi, 7 oy bo'lgan bo'lsa yana 2 oyda farzandli bo'lasiz. Farzand tug'ilgandan keyin hamma sizni tabriklashadi, yaxshi ko'rib ketishadi, chunki shu oilani merosxo'rini, shu oilani davomchilarini tug'ib beradigan kelinsiz. Biling, sizni hamma yaxshi ko'radi. Biling. Nevarali bo'lganda undan ham yaxshi ko'rib ketishadi. Shunga ozgina sabr qilib bering. Hammasi yaxshi bo'ladi.